Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari. Mana bugun biz sizlarga Anvarjon ukamizning xonadonidan sotiladigan haqiqiy sigir qilishga zo'r unajirlardan va buqalardan kelgan shular qo'ldan kelgancha narx-navosini yoritib beramiz. Bugun 17 sentyabr haftaning seyshanba kuni 2024-yil. Hammangizga kun xayrli bo'lsin deya videolarni boshladim. Akalar videolarni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Xohlasa narxlari qulay, yangi variantlardan so'raganlarga optim bir joyda olaman deganlar uchun mana yemoq ichmoqlari xudo xohlasa joyda va garantiyasi bir hafta bo'lgan joylaridan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Omonmisiz? Sog'lomsiz? Tinchmisiz? Kelganizda ham so'rashdi, bu so'rash ham obunalarimdan so'rashgan deydi-da. Obunachilarimdan. Yashang. To'g'ri, hali bular kelib ham so'rashavergan, keyin ham so'rashavergan deyishmasin. Yaxshi, kayfiyati zo'r, yuz holatiga chiqarib olamiz akalar, laykni bosib, gumbillatib. Bugun Rahmatjon aka bor-u, xudo xohlasa mollarni ko'p endi o'zini puliga emas, oz-oz foyda qiladigan qilib qo'yib, bugun laykka ishlaymiz aka. Laykka? Ha, tas-tas. Gap yo'q. Narxlarni ham o'ta qulay qilib beraman aka bugun. Video kechki payt efirga uzatiladi, shuning uchun 24 soat aloqa ochib qo'yinglar. Kechki payt video qo'yishadi aka, hijolat yo'q. 24 soat hijolat bo'lmasdan aloqa ochib qo'yasiz. Hunajirlardan boshladik bo'lmasa. Hunajirlardan taxminiy yoshlarini aytib ketavering. Mana shu hunajirlar Rahmatjon aka bir 10 oylik bo'lsa kerak aka. Yana bilmayman aka. Endi tugas o'lmoqamiz. 10 oylik atrofida bo'lsa kerak. Ishtahalari zo'rmi aka? Aka, yeb ichishi bor-u, dahshat. Molla chichi hurkaroq ama. Metr ko'rmaganda. 8. Mol tisib ham turibdi. Mana usini ham olib qo'y biroq. Voy janva. O'ta qorayib. Bu ham bir xil. Dumin tortmang endi mashina. Bo'ldi. Mana qarang. Sigir qilaman deganga mashin. Uchalasini ham sigir qiladi. Orqalari ham o'sha to'rson deydimi? Aynaqa sigir bop aka. Bunisi Golishtenga gibridmi shunaqa ekan-a? Monomi? Ha, mashinasi shunaqa ekan. Mono? Golishtenlarda shunaqa hali qora, oq, boshqacha tonda. Kellasi ham sal boshqacharoq monolarga qaraganda. Boshqacharoq ekan-da. Lekin gibrid mashin. Sovunmani ko'ring, bu quruq somon yeyapti aka bular. Ishoning, yebichari ham dahshat. Xudo xolosa molla uyaltiradi qilmas. Qani, pullarni aytingchi. Pulinimi? Uchalasini bitta qilib beraman, Rahmatjon aka. Hech bir. Uchalasini aka bir joyga olishsa qani. Xo'p, 8 million 200 dan qilib beraman. 8 million 200. U 9 9,5 narxlar qoldi aka ortda. Bugun aytayapman, tas laykka. Laykka. Ha. Gap yo'q aka. Agar mana 2 tani olaman deysa qani. Aha. O'tib beraman. Yana 8 million 200 dan, ha. Qancha? Ozgina o'tib beraman aka. Sekin. Ha. Onan o'zini olsin 82 gani. 8 million. Bugun aytayapman, laykka ishlaymiz. Faqat Mollah xudo xolosi uyaltiradi qilmas aka. O'sha tez telefon qilib sirga ovoladigan. Ammo go'shga boqadigan emas bular, Rahmatjon aka. Sir bo'plar. Mana mana cho'rni postrada bu. Bu buqalarni endi olib boruvdidan ko'ring. Havasga ikkita tashab qo'yib, ko'k choy. Quruq somon edi. Yishini ham ko'ring. O'qiydigan. Bular o'sha mashhur tonnalik uzunlik buqalar. Bo'yini ham o'lch. Lekin faqat ko'proq boqish kerak akalar. Ko'roy beshirda tayyor bo'lmaydi. Shu tarafini hisob. Biri 11, biri 10. Ha, biri 10. Shu tarafini hisob qilib qo'ysangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Nechtasiga narx qo'yasiz endi? Bunimi? Rahmatjon aka. Ozgina tafovut ekanda farq. Xo'p, 6tasiga bitta qo'yib beraveraman. Qoragacham. Ha, shu kichkinasini o'lchang bo'ldi. Kichkinasini o'lchang. Eng kattasi shu, ko'rinib turibdi mana. Eng kichkinasi. Mana ham ko'ring mana. 1-1. Ama bu buzuldu ham ko'ring. Don boqishib ketganda. Ha, ko'ring. Lekin Qirg'izistonniki emas aka. Ha. Ala Qirg'izistonniki deb mesni ishmi. Ha. O'kallalarni ham ko'ring. Lekin buzuldu aka hammasi inasidan ajradi. Ha, ko'ring. Buzuldu aka. Xo'p, mana shu xotir tushgan joy bor ekan-a. Buni ukar qizib qo'yildi aka, mana juni chiqyapti. Aha. Hijolatlari ham, mana uni ham ko'ring aka mana. Tani joni sog'lomligi o'zingiz garantiya berasiz. Aka, bir hafta garantiya beraman. Eng zo'r mol mana shu ekan. Mollar. Ko'ring. Shved ekalasi menga juda yoqdi.
Mana uni ham ko'ring. Aroqroq, lekin boshqacha narsa mana ko'ring. Gaz kuchlisi bu. Mana shu gaz kuchli ekan. Mana ko'ring. Qani? Nech puldan aytaman endi bu qo'llar? Bulardimi? Ana mana uni ham ko'ring. Toqol. Toqol. Shoqi bor, kichkina. Bo'lganlarni ko'rasizlarmi? Mana. Anvarjon, pulini aytingchi qani? Pulinimi? Ramajon aka bularni olib. Mana shu zo'r ekan lekin. Hammasini bir joyga aka 9.5 dan qilib beraman. 9 million 500 mingdan. 500 dan. Ha. O, tafovutchi. Aka, bitta gap aytaymi? Yana o'tkizib bora? Yo'q, bunday tafovutni 200 ming, 300 ming qo'yiladi-a. 100 mingdan qo'yaman aka. 100 ming. Ha, tafovut. Xohlagan tanlab olsin. Xohlagan tanlab olsin. Asl eng kichkinasi o'zi 9.5 ni narxida qo'ydim aka. Eng kichkinasi narxida, kattalari ham. Bugun aytdim-ku, lakka bo'lsin dedim-ku. Bugun narxlab qo'lingiz. Og'a odam mazaxsin. O, ko'ring mana. Mana hakada. O'chi. Uzoqdi-ku, bo'yinlarni ham. Lekin ko'pchilik u bo' deydi, lekin hammasidan kuchlisini men mana shu kichkinani deb bilaman. Nima dedingiz? Endi kichkina o'lgan bilan lekin. Kimga qanaqa? Sorti bor-da, sorti, molni sorti. Bu ham yomon narsa emas, aka, o, ko'ring. Yeb icharlari xudo xolosa zo'r aka. Yebicharda gapsiz yo'q, quruq somon deb yozibdi meni hammasi. Dastavkamiz qana bo'lyapti? Aka, dastavkani vodiy bo'ylab yetkazib beraman. Xo'p, og'ini murosa qilamiz aka. Kelishamiz. Ha, lekin olib beramiz. Yo'y, xudo xolosa aka. Yaxshi niyatimdan mol olaman deb telefon qilishadi, biz yetkazib bermaymizmi? Voy, joningiz. Xo'p, ko'ring. Otangga rahmat deb akalar laykni bosib, gumbillatib kommentariyani burtlatib qo'yaramiz. Xo'p, ko'ring. Bular bu gibrid aka. Gibridlar. Gibrid. Nargisi Grenfordga o'xshaydi. Grenfordga gibrid bu aka. Mana u. U toni ham o'zi Grenfordda. Bu Simitalga gibrid. Endi hali 100 taligidan emas. Yo'q, 100 talig deb aka yolg'on gapirib, hali qilish kerak yo'q. 50 yillik bu aka. Bularda otasi toza Grenford bo'lgan, inasi o'zimizni shved kattadan bo'lgan. Mana mana Simitalga. Uzoqlar ko'rib, oyoqlarini ham tumshuqlarni bir ko'rsatib qo'ying. O, kallalarni ham oq kiprik. Oq tumshuq, shoqi bor ekan lekin. Kuydirilmagan ta bular, Ahmadjon aka. Nech pul aytaman? Bulardimi? Birga olaveraymi? O'lchab ko'ring, metr bor aka. Mana. Bir ekan asa. Unisi 95. 96. 97 ekan, bo'ldi. Ikkimizga emas ekan. Nech pul? Ahmadjon aka ikkalasi nimi? Bir joyga ajratmasdan olaydigan ekan deydi. 10 milliondan qilib beraman aka ikkala. 10 dan? Ha. O'tingchincha. Qizil bo'lsa qimmat bo'lib ketmasin. Ha, bunachilarni sitpon qilsa o'tib beraman aka. Aytilish bahosi. Ha. Tepa chiqib ketmaydigan bahosi. Voy, aka, bizda aytibman-ku. Menga qarang, yana bitta gap aytaymi? Ramajon aka, bugun lakka bo'lsin, bo'lsin deyildimi? Erkakni nimasi o'lguncha eshakni bojasi o'lsin deydi-ku. Qarang, hammasini olishsin 8 tane aka. 9.5 ni olishaversana. Hammasini? Hammasini 9.5 ni olishaversa aka. 9 million 500 dan. Bu qolardi-da endi. Ha, bu qolardi. Bir joyga. 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8 tani. 9.5 dan bir joyga Toshkentgacha yetkazib beraman. O'sha pulni ichida. Ha. 9.5 dan Toshkentgacha yetkazib beraman aka. Xunajillar shunda nech puldan berib olasiz? Xunajillarmi? Xunajillar 82 dan. Alloh. Aka, mashinalar bor, 8.5, 9 sotilayotdi. 8.5 ham o'tib beraman demadim aka. Nimaki bugun sotilish kerak. Tezda. Lakka deyildimi? Bag'i tars aka. Gap yo'q. Nomerlar aytingchi. Nomerlar 94 li. 307 94 94. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i. Uzoq yaqindan aloqa chiqib kelaverasiz yoki zakaz qilib mashinga deb turib zakalat tashlab qo'ysangiz, ertaga kelib qolgan joydan davom ettirishingiz mumkin. Eng asosiysi 24 soat aloqa chiqishingiz mumkin. Hammani chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Anvarjon, telefon qilishaversin. Ishlarni rivojlantirsin. Like'ni bos. Aka, kechasi 2 da ham telefon qilishaversin, ijolatlar yo'q.